Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, sog'insizmi? Men ertalabdan drain effektni ochdim. Hozir bundan ichib olaman de. Och qoringa ichiladi bu. Bu ozishga yordam beradi. Va bu ertalabki ishgan anaqani oladi, energiya beradi. Juda ham yaxshi narsa hisoblanadi. Tami apelsinni tamiga o'xshaydi. Mana shu velo trenajyorkada keyin mashq qilaman. Buni kecha olib keldim. Bu o'rtog'imniki, meni kimas. Ishlatib ko'raychi dedim, agar yoqsa o'zimga ajeni sotib olaman dedim. Vaqtinchaga olib turdim. Xullas, endi anaqa biron bir mashqni qo'yib qo'yib, velo trenajyorni mashqlar bo'ladi, o'shanaqani qo'yib qo'yib, drain effektni birinchi ichib olaman, keyin esa mashq qilaman. Yana hozirgina trenirovkamni tugatdim. Obruch aylantirdim. Undan keyin esa yoga qildim. Yoga matras olishim kerak, hozircha yo'q. Xullas, endi bo'lsa ishga ketyapman. Ishlarimni qildim. Ovqatlarni ham oldim trenirovkadan keyin, chunki men ishga ketadi, ishlaydigan odamman. Обязательно nima qilish kerak? Keyin trenirovkadan keyin сразу ovqatlansa bo'ladi degan bitta kishini o'qidim, eshitdim. O'zimni juda ham yengil his qilyapman. Energiyaga to'la. Detoksdan ichdim, drain effektdan ichdim. Kollagen ichdim. Xullas, ularni videoga olmadim. Haliroq, endi kechqurun kelsam olaman. Xullas, endi menga hozir budilnik jiringlab qoldi. Ishga chiq, уже пора deb aytdi. Endi ishga ketyapman. Ha. Mashinada mana hech kim ko'rmaydi. O'shan uchun nimani taqib oldim? Kapishonimni. Sportivniy obraz shesin deydi. Xullas. Eng ansanız. Mana hozir keldim kemperni areasiga. Bu yerda sirkov bor, hozir azgina yurganda ko'rinadi. Bu yerdan esa Pittsburg ko'rinib turadi, mana bu yerda. Istoriyalarimda ko'p ko'rsatganman. Xullas, hozir salxon yana chiqdim. Mashinamda mana sirkofi. Bularni katolikiski sirkofmi nimadir? Xullas, bilmayman, farqiga bormayman. Bu yerda parking qilish mumkin emas deb yozib qo'ygan ekan, o'shanga uzoqroq joyda parking qildim. Maskada gapirvatdim. Ovozim yaxshi eshitilmadi shekilli. Ancha o'zimni yengil his qilyapman. Xullas, ko'chalar. Yani kechasi yomg'ir yoqqan ekan ko'chada. She closed the bedroom. Yeah. The cat will not come out because the cat is under that bed. Biz yana hozir o'rtog'im bilan ularga keldik. Bizni chaqirganlar Novoseliyaga. Tashqarisi. Turkcha sladosti. Buni o'z qo'llari bilan tikkan ekanlar. Rosta? Da. A, singiz tikkanmi? Ha, siz emasmi? Singizga ofarin. Turk qahvasi. Shunarsa qilmadi. Turk qahvasi. Mana bu buncha bilan suv, mashallah, zo'r bo'ldi. Mana bu oshqovoqdan tayyorlangan shirinlik ekan. Xayrli tong. Hozir
Bizde saat ertalab 8 bo'ldi. Anaqani ko'chani ko'rsataman. Juda ham chiroyli bo'lgan, qaranglar. Bu yerda tuman bo'ldi. Qaranglar, qanaqa chiroyli tuman. Yaxshi ko'rsatmayapti. Mayli. Tumanni ko'rasizlarmi? Ertakona tuman bo'ldi. Ishimizni sizlarga botdan ko'rsataman. Qaranglar, qanaqa chiroyli tuman. Harry Potter mamlakatiga xush kelibsiz. Bitta videoga yozsam, o'zim-o'zimsam. Yuzlarim qishibdi, hozirgina uyqudan turdim. Endi hozir ozgina shug'ullanaman, chunki ertalab 8-9 yarimda uydan chiqib ketaman. Hozir shug'ullanib, nima qilib, keyin NL ichaman. Shu bilan ishkam. Sizlarga hozir bitta rasmni ko'rsataman. Mana bu rasmni ko'rasizlarmi? Bu qiz shu NL orqali ozib olgan ekanlar. Bularni ismlari Karimova va Maftuna, ikki farzandni onalari. NL orqali uyda o'tirib ozib olganlar. Natijasini men sizlarga shu rasm orqali ko'rsatdim. Bu sog'lom ozdiradi. Uni hech qanaqangi ximikati yo'q bu NL-ni. AQSh fuqarosilar Amerikada anchadan buyon istiqomat qiladilar. Shu bilan birga sizlar bu sohaga ishga kirib biznes rivojlantirishingiz mumkin. Oyiga siz 1600-1800 dollar oyliklarini olishingiz mumkin. Undan ham ko'p oylik olsangiz bo'ladi. Endi boshlanish pog'onasi shuncha bo'ladi. Keyin yana bitta narsa, biznesga pul tikish shart emas, bemalol kirasiz, boshlaysiz biznesingizni. Shunaqa xullas maslaga ularni telefon raqamlarini qoldiraman. Og'zaki ham aytib o'taman. 929, ya'ni plus 1 birinchi 929 272 87 01 ismlari Karimova Maftuna. Xullas qizlajonlar, inshaalloh kirib o'zingizning biznesingizni rivojlantirishingizni kutib qolaman va omad tilayman. Obязательно ularni shu Telegram kanallariga kirib obuna bo'lib, Instagramlariga ham kirib obuna bo'lib, nima deydi, zakaz qilsangiz, misol uchun ozish uchun, boshqa uchun zakaz qilsangiz yaxshi. Agarda biznesga men uyda o'tirib pul topaman va shuncha pul topaman, menga kerak, biznes qilmasam bo'lmaydi, emizikli bolam bor yoki bo'lmasam ishlamayman emizikli bolam bilan deydigan ayollarga bu ish juda ham yaxshi. AQShda hamma ayollar ko'pchiligi uyda o'tiradi. Shu ish bilan shug'ullanyapti. Mani ko'p tanishlarim ham shu ish bilan shug'ullanyapti. Zakaz qilinglar, obuna bo'linglar, biznesni rivojlantiringlar, o'zingizlarni ustingizda ishlanglar, sinab ko'ringlar. Nima deydi, tavakkal qilgan yutadi va tavakkalchini Alloh yaxshi ko'radi. Tavakkal qilib ko'ringlar. Xullas, shunaqa. Endi navbat jimga. Men ozgina shug'ullanaman, keyin ovqatlanaman. Hozir kстати drain effect ichaman. Drain effect ichmasam bo'lmaydi. Drain effect ovqatdan yarim soat oldin ichiladi. Hali ovozlarim turmagan, g'alati ovozim chiqyapti bilaman. Xullas, o'zingizni ehtiyot qiling, hozircha ketib qolmanglar.
ozish kerak, qo'lni ham ozdirish kerak. Skelet bo'lish kerak. Lekin shu narsaga stremitsa qo'yma. Endi anoreksichka bo'lish xolamayman, no. Konkretno ozish xolamayman modelni ko'rinishda. Tasavvur qilinglar, yuzim dumaloqda, buyoqlarim shaq-shaq-shaq-shaq qoyadi. Oxiriga chechib qo'ymaydi. Ko'rdinglar, qomadi. Tuman borgan sari qalinlashib boryapti. Men ishga qana qilib yeta olaman bu ahvolda? Xayrli. Men zavtr qilaman. Men keyin ishga. Kuningiz yaxshi o'tsin. Keringla choy kirkimga, turetskiy zavtrak takoy. Va hozir men detoks ichaman. Menga detoks jo'natganlar mana. Mamnaqa ko'rinishida. Keyin esa kollagen ichaman. Kollagendan ham jo'natganlar 3 kollagen, 1 detoks, 1 dry effect, choy va yana nima edi? Ko'zi tegiga patch. Dori ich azgina men uchun qiyinroq. Bu dori emas, vabshe tabiiy dabavka. Supplement hisoblanadi. Endi esa ishga. Qaranglar qanaqa. Tuman. Men yaxshi ko'raman shunaqa tabiat o'zgaruvchan anaqa hodisalarni. Juda ham yoqadi.